Rangga e'tibor beramiz. Изумруд rangi qo'shilgan, noyob бежевый, мрамор ga o'xshaydigan garnitur bu. Bunaqa rang редкий bo'ladi, под заказ olib kelingan. Bu aslida Italiya dizayni asosida ishlab chiqarilgan Xitoy mebeli bu. U заказ Italiya bo'lgan, lekin Xitoyda ishlab chiqarilgan original спальный garnitur. Шифоньер ko'proq so'rashadi, 2 metr bo'lsin deb. Mana, marhamat, sizga 2 metrli шифоньер imiz, balandligi 230. Кровать i ham, rangi ham o'zgacha, yaqinroq kelib ko'rsatsang, полоса lari shundoq ko'rinadi. Полный o'sha мрамор ga o'xshab чётко qilib tortib узор lar chiqarilgan. Sizga обзор ni qo'yib beraman. Agar yoqsa, bitta layk bosib yuboramiz, tanish bilishga jo'natamiz. Narxini oxirida aytib o'taman.